Man hali boshlamadingmi? Shular bolaga shuni malikini olib borgan hozir. Yo'q, shu malikini olib borsin. Aka, men ham sochimni oldiramanda. Shoshyapman aka, men ham. Man tanimading shekilli. Yo'q, sizni tanimadim aka. Man tanitib qo'yaman, mana yoqqa yurgin. Sen ko'chaga chiqaylik, gaplashib olaylik. Tinchlikmi? Ha, keyin mana bu kelgin. Tanib qoldi. Tinchlik. Biz menga qaragin, o'zi menga pachaq, qattiq turasan o'zi, nima sen meni tanimay qolding shunchalik, Aka, men sizni tanimayman. Qattiq turasan o'zi. Mana tepa mahallada turaman. Assalomu alaykum. Bo'shmadi, sochimni olib qo'yarsan. To'xta, hozir aytdi, klientim bor edi, hozir 5 minut. Aytani ergash o'zimi? Aka, Yo, anu Boqomishni mahallasimi? Ya ular hali beri bo'lishmaydi. Maniki olib qo'yib qoling. Bo'pti, kechir, qani. men tanimayman aka. Qara, man o'zingni man tanimading. Ular deganni eshitganmisan, ular ko'chada eshitmaganmisan? Ye, keklataymi Mahmud? Shunda sochimni olib qo'ysam. Assalomu alaykum. Hozir aytdi, shunda bitta klientim bor, shunda biling, man turishadi hozir. Shunda kontokani qilib qo'ysam bo'lardi. Mana shu turibdi, shunda kontokka bo'larmikin, bir desa, tepasi turib beradi. Mani bitta mani og'zi gapirgan odam bo'ldi yo'q bo'ladi-yu. Kalla bormisan, o'ylab gapirmaysanmi? Hozir yuboraman bor. To'xta, borma, u jahlda odamga o'xshayaptilar. Odamlar yo'q hozir. Qaysi birot? Magazinda oldida turadigan bola bor. O'sha ham jiyan bo'ladi, mabodo. Adam meni sochim olib bo'ldi. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mashinaga chiqib qoldingmi? Bo'ldi. Siz o'ylaysizmi bu? Ha, sochim. Aka, endi tushundim. O'g'limni sochini oldirib olay demaysizmi, aka? Endi anaqa Men hayron bo'ldim, aka. Palonchini taniysan, pistonchini taniysan deb. Ya aka, o'g'limni sochini oldirib olay demaysizmi, aka? Navbatimni berardim, aka. Aka, men o'tirganimda boy keladimi, kambag'al keladimi? Soch turma, shunda sochimni olib olay desa, men shunda navbatimni berib yuboraman, aka. Ko'nglimda kir yo'q, aka. Men butun toza. Bo'ldi, bo'ldi, men bilmanman-da, uncha anaqa qilma. Bo'ldi, uka, xafa bo'lmagin. Ha, bo'ldi, aka. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi, aka. Rahmat, rahmat. Ha, ya bo'ldi, hammasi joyida. Yo'q, aka. Ha, aka, nima gap? Siz navbatingizmidi? Ha, men navbatim edi, o'shanga. Shoshib turdim, shunda kontokkalarni olib oling, aka. Shu shu borishim kerak edi. Damingni ol.